Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Alloh taolaning madadi bilan arab tili darslarimizning navbatdagi sonini boshlaymiz. Bu darsimizda inshaalloh Mabda Qiroat kitobining 38 hamda 39 darslarini o'rganamiz. O'tgan darslarimizda 36 hamda 37 darslarni mashqlarni uyga vazifa qilib bergan edik. Shu mashqlarni javobini o'qib eshittiraman. 36 mashqdan boshlaymiz. Xo'p. Ko'ylak, kamzul lug'atlar ekan. Qomisun, sudratun yozilgan bo'lsa kerak bular. Bu shalvar uzundir. Hada sirvalu tawilun. Hada sirvalu tawilun. Bu nimcha tordir. هذه الصدرة ضيقة هذه الصدرة ضيقة هاب صدرة oxirda toy tanis bor shuning uchun muannas qilib hadihini ishlatdim va hop uni kesimini ham muannas shaklida qilib doyiqatun deb oxiriga toy tanis qo'shdim bu mato qimmatdir هذا القماش غال هذا القماش غال Yangi shimimni ber. Hati bantaluni al-jadida. Hati bantaluni al-jadida. Yangi ko'ylagingni ki. Ilbas qamisaka al-jadida. Ilbas qamisaka al-jadida. Yangi kurtkamni kiydim. Labistu jakiti al-jadida. Labistu Jakiti al-jadida. Bu mendan kattadir. Hada akbaru minni. Hada akbaru minni. Bu mendan kichikdir. Hada asgaru minni. Hada asgaru minni. Men Fariddan kichikroqman. Ana asgaru min Faridin. Ana asgaru min Faridin. Sen Fatimadan kattaroqsan. Anta akbaru min Fatimata. Anta akbaru min Fatimata. Bu mening onamdir. Hadihi ummi. Hadihi ummi. Soat 8 da kechki ovqatni yedik. Ta'ashshayna fi as-sa'ati ath-thaminati. Ta'ashshayna fi as-sa'ati ath-thaminati. Farida nimchasini yechyapti. Faridatu tanza'u sudrataha. Faridatu tanza'u sudrataha. Kechki ovqatni keltir ey xizmatchi ayol. Hatil asha'a ayyatuha al-khadimatu. Hatil asha'a ayyatuha al-khadimatu. Mana shu bilan 36-chi mashq tugadi. Bu mashqimizda inshaalloh qiyinchilik bo'lmagan deb umid qilamiz. Bu yerda faqat bir yangilik egalik qo'shimchasiga qo'shilib kelgan otlarni sifati o'zidan keyin kelgan sifati oldin ham darslarda bir necha marotaba o'tdi. Balki mashqni ishlash jarayonida shu nuqtada ozgina qiyinchilik tug'ilgan bo'lishi mumkin. Masalan, meni ko'ylagim demoqchi bo'lsam, ko'ylak qomis yi mening degani qo'shganimda qomisi bo'ldi. Endi yangi degan so'zni shuni oxiriga qo'yganimda oldiga al qo'shib al jadida deb qo'shaman yoki al jadidu. Hozir bu yerda oldida fe'l kelgani uchun qomisi al jadida deb fe'l oldida kelgani, ya'ni qilinmish bo'lgani uchun oxirini fatha bilan aytayapman. Shunchaki meni ko'ylagim, yangi ko'ylagim demoqchi bo'lsam, qomisi al jadida deb aytaman. Bu ikkinchi, uchinchi shaxslarga ham xuddi shunday. Masalan, Qomisu kal jadida. Qomisu hul qadima yoki qadimu oxirini zamma bilan aytadigan bo'lsak, qomisu yal jadidu, qomisu kal jadidu yoki qomisu kal qadimu yoki uchinchi shaxsga o'tadigan bo'lsak, qomisu hul jadidu yoki qomisu hul qadimu shaklida yoziladi. Bu oldinlari bir necha marotaba o'tdi. Yana qaytarib aytaman, egalik qo'shimchasi bilan izofa bo'lib kelgan, ya'ni zamirlarga izofa bo'lib kelgan
bir so'zni sifati undan keyin keladi va doim al bilan yoziladi o'sha sifat. Bugungi mana mashqimizda bir qancha misollari o'tdi buni. Keyingi 37-chi mashqni javoblarini o'qiyman. Bu shim kichkinadir. هذا البنطلون صغير هذا البنطلون صغير هذا البنطلون صغير بو سلة كتدر هذه العمامة كبيرة هذه العمامة كبيرة بو دوب كتشكنادر هذه الطاقية صغيرة هذه الطاقية صغيرة Bu mahsi anavi mahsidan arzondir. Hazal xuffu arxosu min zalikal xuffi. Min zalika deb to'xtasak ham bo'ladi shu o'rinda. Ya'ni hazal xuffu arxosu min zalika desak yetarli shuni o'zi. Lekin kimdir buni oxiriga al xuffni qo'shib hazal xuffu arxosu min zalikal xuffi degan bo'lsa, u ham xato emas. Xo'p. Bu do'ppi anavi do'ppidan qimmatdir. Bu ham xuddi shu shaklda hadhihi taqiyatu aghla min tilka taqiyati yoki min tilka ikkalasi ham to'g'ri. Hadhihi taqiyatu aghla min tilka. Dastro'moling qayerda? Cho'ntagimda. Ayna mandiluka fi jaybi. Ayna mandiluka fi jaybi. Mening shalvarim sening shalvaringdan qimmatroqdir. سروالي أغلى من سروالك سروالي أغلى من سروالك كيل كندوزغي أوقاتنا ييمس تعالى نتغدى تعالى نتغدى بويردا نتغدى بولب اوز اصلدا الف بولش كيرك biz buyruq fe'lidan keyin kelgan ismni oxirini sukun bilan o'qiymiz degan edik. Mana shunaqa oxiri cho'zilish bilan a, u shaklidagi mat harflari bilan tugallangan bo'lsa, o'sha mat harflarini olib tashlaymiz. Masalan, hozir nata'ashsha bo'lib alif bo'lishi kerak edi. O'sha alifni olib tashlab nata'ashsha, nata'adda deb oxirini alifsiz aytamiz. Kel kechki ovqatni yeymiz. Bu ham xuddi shunday. تعالى نتعشى تعالى نتعشى دسترمالين قال خذ منديلك خذ منديلك كوشين قال خذ جرموقك خذ جرموقك منين يقام تاردر ياقتي ضيقة ياقتي ضيقة كويلاجم ينجدر Qomisi jadidun. Qomisi jadidun. Mana bu yerda nega qomisiyal jadidu demayapmiz? Chunki unda sifat bo'lib qoladi. Qomisiyal jadidu desak, mening yangi ko'ylagim bo'lib qoladi. Va bu tugallangan gap bo'lmaydi. Bu yerda hozir ko'ylagim ega yangidir degan gap kesim bo'lyapti, sifat emas. Shuning uchun buni alohida qilib uzib qomisi jadidun deb aytamiz. Buni oldingi o'sha sifat haqida gapirganimizda to'xtalib o'tgan edik. Mana shu bilan mana mashqlarimiz javobi tugadi. Yangi darsimizni boshlaymiz. Ad-darsu thaminu va thalathun 38-chi dars. Lug'atlarni o'qib beraman. Jawrabun. Jawrabun paypoq. Quffazun. Quffazun qo'lqop. Qubba'atun Qubba'atun shlyapa Naqdun Naqdun pul Nuqudun Nuqudun pullar Qutnun Qutnun paxta Mi'tafun Mi'tafun palto Hizamun Hizamun kamar belbog' Sufun Sufun Jun yoki yung Bida'atun Bida'atun tovar Tajirun Tajirun tijoratchi savdogar Dukkanun
Dukkanun. Dukon. Kutiba. Kutiba yozildi. Kasrun. Kasrun sindirmoq. Yuqra'u. Yuqra'u o'qiladi. Metrun. Metrun metr. Jazmatun. Jazmatun etik. Xo'p, lug'atlarimiz tugadi. Bugun mana fe'lni boshqacha bir ko'rinishini o'tdik. Biz uchun bugungacha o'tmagan yangi bir turini. Biz hozirgacha katabani o'tib kelayotgan edik. Kataba yozdi degani edi. Xo'p, kutibaga keldik bugun. Kutiba. Bu arab tilida fe'lni majhul ko'rinishi deyiladi. Majhul ya'ni noma'lum ko'rinishi. Nimasi noma'lum deyilsa, fe'l kim tomonidan bajarilgani noaniq qilib aytilgan ko'rinishi. Masalan, kataba yozdi desak, kimdir yozganligini bildirib aytyapmiz. Uchinchi shaxsga qo'yib, kutiba deganimizda yozildi deymiz. Yozildi tarjimasi. Yoki mana yaqra'u o'qiyapti, u o'qiyapti, lekin yuqra'u desak, o'qilyapti. O'qilyapti yoki o'qiladi. Mana bu ikkalasi yangi ko'rinish biz uchun. Buni ajratib olishni hozir pastda boshqa misollari ham keladi. Yana bir yo'li ajratib olishni. O'tgan zamon fe'llarida agar birinchi harfi zamma bilan boshlansa, demak u fe'l majhul fe'li deyiladi. Mana kataba emasda kutiba. Masalan labisa emasda lubisa. Naza'a yishdi demasdan nuzi'a. Masalan vassaxo demasdan vussixo deb aytilsa. Va hokazo, bu hozirgacha o'tgan fe'llarimiz ko'p. Mana shu o'tgan zamon fe'lini ajratib olishni yo'li oson. Kelasi zamonda ham shu birinchi harfi zamma bilan o'qiladi, lekin ba'zi bir hozirgacha o'tib kelayotgan ba'zi bir oddiy fe'llarimizda ham ma'lum deyiladi, majhul bo'lmagan fe'llar. Ma'lum fe'llarimizda ham muzoriyda boshi zamma bilan o'qilib qolishi mumkin. Masalan, nazzafa yunazzifu yoki vassaxo yuvassixu. Shunga o'xshagan joylarda ozgina chalg'ishimiz mumkin. Buni inshaalloh sarf fanida to'liqligicha batafsil o'rganiladi. Majhul fe'li nima degani, nima maqsadda majhul qilinadi, majhul qilish qanday uslublar bilan amalga oshiriladi, oldimizdan chiqqan fe'lni ma'lum majhulligini qanday bilib olamiz, bular haqida inshaalloh sarf fanida batafsil o'rganib chiqamiz. Hozir biz faqat shu o'zimizga kerakli bo'lgan joyini o'rganib qo'yaylik. Demak, o'tgan zamon fe'llarini boshi zamma bilan boshlangan bo'lsa, u fe'limiz majhul deb atalar ekan. Misolda yana mana bir qancha matnda buni misollari o'tadi. Matnni o'qiymiz. Indi nuqudun kathiratun. Indi nuqudun kathiratun. Menda ko'p pul bor. Indaka malun kathirun. Indaka malun kathirun. Senda ko'p mol-mulk bor. Kutibatir risalatu. Kutibatir risalatu. Xat yozildi. Hufizad darsu. Hufizad darsu. Dars yodlandi. Yuftahu shubbaku. Yuftahu shubbaku. Deraza ochiladi yoki ochilyapti. Kusiral qalamu. Kusiral qalamu. Qalam yozilyapti, qalam sindirildi. Kusiratiz zujajatu. Kusiratiz zujajatu. Shisha idish sindirildi. Al-qamisu yulbasu tahta sudrati. Al-qamisu yulbasu tahta sudrati. Ko'ylak kamzulning ostidan kiyiladi. Adashib ustidan kiyib olmaylik. Al-farwatu tulbasu ayyama ash-shita'i. Al-farwatu tulbasu ayyama ash-shita'i. Ma pustin qish kunlari kiyiladi. Ala sabburati yuktabu bit-tabashiri. Ala sabburati yuktabu bit-tabashiri. Doskaga
bur bilan yoziladi. Al-alimu yukramu. Al-alimu yukramu. Olim hurmat qilinadi. Luwithatil kurrosatul jadidatu. Luwithatil kurrosatul jadidatu. Yangi daftar kir qilindi. Hada jawrabu qutnin va hada jawrabu sufin. Hada jawrabu qutnin va hada jawrabu sufin. Bu paxta paypoq va bu yung paypoq. Jawrabu qutnin arxosu min jawrabi sufin. Jawrabu qutnin arxosu min jawrabi sufin. Paxta paypoq yung paypoqdan arzondir. هذه القبعة أكبر من تلك. هذه القبعة أكبر من تلك. بو شليابا أنا وندان كتا. باع التاجر البضاعة. باع التاجر البضاعة. سوداگر توارنا صد. خرجت إلى السوق فدخلت دكانا فاشتريت 8 أمتار قماشا. خرجت إلى السوق فدخلت دكانا فاشتريت 8 أمتار قماشا. بازارگه چختم بر دکانگه کرب 8 متر متا ساتب آلدم. 8 ده یپمز چونکی مترون مزکر. منو سناغانو مؤنث قلب ایت یپمز. البس القفاز ایام الشتاء. البس القفاز ایام الشتاء. Qo'lqopni qish kunlari kiy. Al-ulama'u yukramuna. Al-ulama'u yukramuna. Ulamolar hurmat qilinadilar. At-taqiyatu tulbasu ala ar-ra'si. At-taqiyatu tulbasu ala ar-ra'si. Duppi boshga kiyiladi. Albasul mi'tafa. Albasul mi'tafa. Paltoni kiyaman. Labistu jazmati. Labistu jazmati. Etigimni kiydim. Ayna hizami ya ummi, huna ya valadi. Ayna hizami ya ummi, huna ya valadi. Kamarim qayerda ey onam, bu yerda ey bolam. Labistu farwati fa kharajtu ila ad-dari. Labistu farwati fa kharajtu ila ad-dari. Postanimni kiydim va hovliga chiqdim. Hada finjanun va hada ibriqush shayi. Mana bu yerda suratlar qo'yilgan. Shu rasmdagi so'zni biz arab tilidagisini qo'yib o'qib ketishimiz kerak o'zimiz. Mana hada deb chashkan rasm qo'yilgan, demak hada finjanun va hada ibriqush shayi. فاطمة تقرأ وأخوها فريد يكتب. فاطمة تقرأ وأخوها فريد يكتب. توري. هذا النجار ينشر بال منشاري. توري. هذا النجار ينشر بال منشاري. بو دردگار الربلن الرليبت. من شو بلن متن مستجد مشق مزن أقيمن. Xo'p, 38-mashq. Dars o'qildi. Duppi kiyildi. So'z eshitildi. Kichkina deraza ochildi. Katta stakan sindirildi. Palto qish kunida kiyiladi. Muallima hurmat qilinadi. Kovush tozalandi. Yoqangni kir qilma. Daftar kir qilindi. Savdogar tovarni sotdi. Do'konga tovar sotildi. Siz hurmat qilinasiz. Biz hurmat qilinamiz. Pullaring qayerda? Cho'ntagimda. Kovushingni kiy, duppingni kiy. Mana shu bilan mashqimiz ham tugadi. Keyingi darsni boshlaymiz. Ad-darsu at-tasi'u wath-thalathun. 39-chi dars. Lug'atlarni o'qiyman. Haqibatun. Haqibatun chemadan. Chemadan desa aynan bu haligi bosib ochiladigan chemadanni tushunmaylik. Safarga ketish asnosida inson o'zini
narsalarni soladigan katta sumkasi haqiba deyiladi. Sa'atul yadi. Sa'atul yadi qo'l soati. Sa'atun munabbihatun. Sa'atun munabbihatun uyg'otuvchi soat. Bu dinlik ma'nosida ya'ni. Sa'atul jidari. Sa'atul jidari devor soati. Jarosun. Jarosun qo'ng'iroq. Daqqun. Daqqun chalmoq. Safarun. Safarun safar. Musafirun. Musafirun musofir. Jidarun. Jidarun devor. Saqfun. Saqfun shift. Min zamanin. Min zamanin ancha oldin, bir qancha muddat ilgari. A. A savol uchun ishlatiladi. Hal bilan bir xil. Hal bilan a ikkalasi bir xil. Ikkalasi ham m ma'nosida, faqat arab tili qoidasiga binoan bizning o'zbek tilidagidan farqli o'laroq gapni boshiga qo'shiladi. A anta. A anta senmi? A zaydun. A zaydun zaydmi? Am. Am yoki ama fataha. Ama fataha ochmadimi? Chunki fataha ochdi, ma fataha ochmadi. Shuni oldiga a qo'ysak, ama fataha ochmadimi bo'ladi. Lug'atlarimiz tugadi. Xo'p, bugungi lug'atlarimizda mana soat, safar, musofir so'zlari o'zbek tilidagi bu bizga arab tilidan kirib kelganligini bilib oldik. Xo'p. Matnni o'qiyman. Hada jidarun va hada saqfun. Hada jidarun va hada saqfun. Bu devor va bu shift. هذه ساعة اليد وهذه ساعة الجدار. هذه ساعة اليد وهذه ساعة الجدار. بو قول ساعت وبو دوار ساعت. اشتريت هذه الجزمة بتسعة جنيهات وأربعين قرشا. اشتريت هذه الجزمة بتسعة جنيهات وأربعين قرشا. بو اتكنا 9 junay va 40 tenga sotib oldim. Hazihi al-haqibatu kabiratun va hazihi saghiratun. Hazihi al-haqibatu kabiratun va hazihi saghiratun. Bu chemadan yoki sumka katta va bunisi kichkina. Daqqal jarasu fa dakhalat talamizatu al-fusula. Daqqal jarasu fa dakhalat talamizatu al-fusula. Qo'ng'iroq chalindi va o'quvchilar sinflarga kirdilar. Hal daqqal jarasu ya Abdullohi? Na'am ya sayyidi daqqa min zamanin. Hal daqqal jarasu ya Abdullohi? Na'am ya sayyidi daqqa min zamanin. Qo'ng'iroq chaldimi ey Abdulloh? Ha ey hojam, bir qancha vaqt oldin chaldi. Ama fatahta shubbaka. Ama fatahta shubbaka. Derazani ochmadingmi? Hal labista mi'tafaka? Hal labista mi'tafaka? Paltoyni kiydingmi? Ama qara'ta darsaka. Ama qara'ta darsaka. Darsingni o'qimadingmi? A anta wassakhta hadhihi al-kurrasata? A anta wassakhta hadhihi al-kurrasata? Bu daftarni sen iflos qildingmi? A anta taqulu hadha al-qawla? A anta taqulu hadha al-qawla? Bu so'zni sen aytyapsanmi? Kunisal baytu. Kunisal baytu. Uy supurildi. Yuftahu ash-shubbaku. Yuftahu ash-shubbaku. Deraza ochilyapti yoki ochiladi. Roja'al musafiru ila baldatihi. Roja'al musafiru ila baldatihi.
musofir o'z shahriga qaytdi. Ama raja'a Mahmudun min safarihi. Ama raja'a Mahmudun min safarihi. Mahmud safaridan qaytmadimi? Afaridun kataba hadhihi ar-risalata am Sa'idun? Afaridun kataba hadhihi ar-risalata am Sa'idun? Bu maktubni Farid yozdimi yoki Saidmi? Bikam ishtarayta hadhihi al-haqibata bi'ashrati junayhatin ya sayyidi? Bikam ishtarayta hadhihi al-haqibata bi'ashrati junayhatin ya sayyidi? Bu chemadonni yoki bu sumkani qanchaga sotib olding? 10 junayhga ey hojam. Ama taknusul bayta. Ama taknusul bayta. Uyni supurmaysanmi? Ayna hizamuka? Ayna hizamuka? Kamaring qayerda? Hadhihi sa'atu Muhammadin. Hadhihi sa'atu Muhammadin. Bu Muhammadning soati. Asa'idun ja'a ilaykum am Mahmudun? Asa'idun ja'a ilaykum am Mahmudun? Sizlarga Said keldimi yoki Mahmudmi? Hadhihi sa'atun munabbihatun. Hadhihi sa'atun munabbihatun. Bu uyg'otuvchi soatdir. Shu bilan matnimiz tugadi. Matnimizda alohida bir yangi qoida ham o'tmadi. Mashqni o'qib beraman. Qachon kelding? Hozir. Mahmud keldimi yo Saidmi? Eshik ochildi, deraza ochildi, duppi kiyildi. Bu xatni sen yozdingmi? Bu daftarni sen kir qildingmi? Chamadoning qayerda? Bu yerda, xonada. Soat qayerda? Said safardan qaytdimi? Bu soat qancha turadi? 5 so'm turadi. Devor soati qayerda? Uyg'otgich soat qayerda? Qo'l soat stol ustidadir. Bu so'zni sen aytdingmi? Mana shu bilan bugungi darsimiz ham nihoyasiga yetdi. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastag'firuka va natubu ilayk.